Qancha? Narxini boshqatdan ayting, hozir birdan o'tib ketdi. Narxi 6 million 200 ming dollar. 6 million 200 ming dollar. Voy, mashalloh. Bu mashinamiz choki? Xo'p, bu mashinamiz, xo'p, Bugatti Chiron Sport. Xo'p, narxi 14 million dirham, dollarga hisoblaydigan bo'lsak, xo'p, 4 million 300 ming AQSh dollar. Bu ham sanoqli ravishda ishlab chiqarilgan limited edition. Bu mashinamiz? Xo'p, Pagani Utopia dunyoda 99 dona ishlab chiqarilgan, 16 million dirham, dollarga o'zinglar hisoblab olasizlar. Xo'p, mana bu Porsche ham monofon. Xo'p, 2015 yil ishlab chiqarilgan, lekin narxi juda ham ajoyib, 7 million dirham. Xo'p, umuman yurmagan, 2015 yil, brand new deydi. Xo'p, La Ferrari Aperta. Ferrarilarni ham joyimizda. La Ferrari Aperta eng qimmat mashinamiz, 2018 yil ishlab chiqarilgan, narxi 25 million dollar.